endometrioz nima degani endometrioz endometri, bu shunaqangi holatki endometriy bu bachadonni shilliq qavati va shilliq qavatidagi hujayralar har oy demak biz bilamizki normal menstrual tsiklda, siklni oxirida shu shilliq qavat ko'chib ayol kishida menstruatsiya holati vujudga keladi va keyingi shu nima deydi menstruatsiya holatiga kelguncha u shilliq qavat yana o'sib kattalashadi va yana o'sha tsikl oxirida ko'chish kerak bo'ladi demak o'sha endometriyni shilliq qavatida o'zini spesifik hujayralari bor mana shu endometriydagi hujayralar aslida bo'lishi kerak bo'lmagan holatda balkim o'sha tuxumdonni devorlarida folikulalarni ichida de. balkim o'sha qin devorlarida va ba ba'zi bir holatlarda biz aytamizki bachadon bachadon naychalari va ba tuxumdondan tashqarida qorin bo'shlig'ida balkim qorin devorida paydo bo'lishi mumkin demak ular har oy menstrual qon keladigan paytda xuddi shunaqa jarayon o'sha hujayralar qayerda joylashgan bo'lsa o'sha yerda kuzatiladi va u o'sha yerda qattiq og'riq holati vujudga keladi biz aytamizki endometrioz bor ayollarni hammasida bir xil shikoyat hays kelganda qattiq og'riq kuzatiladi uni endometriozi qayerdaligini bilish uchun ayol kishi ultrazvuk tekshiruvidan kerak bo'lsa mrt tekshiruvidan ham o'tkazilib o'sha achak o'sha joylashgan holatda qayerda joylashganligi kuzatiladi va unda agar ayol kishi tug'magan yoki bo'lmasam tug'ish yoshidan o'tmagan endometrioz deb aytamiz o'sha tuxumdonlarda joylashgan bo'lsa uni razmeriga og'rig'iga qarab operatsiya qilish kerak yoki bo'lmasam tegish kerak emas degan xulosaga kelish uchun reproduktolog maslahatidan o'tish kerak bo'ladi